Mana uchastkamizning kattaligini ko'ryapsizlarmi? Tartsoyda joylashganligi uchun o'zi to'ri 6 sotix maydonga joylashgan bo'lsa ham, lekin juda ham haybatli ko'rinadi. Keles Kirov Olmazor ko'chasidan mana shunaqa uchastka qidirganlar bo'lsa, ushbu korobka holatdagi uchastkamizda srochniy sotuvga qo'yilgan. Agar xuddi shu lokatsiyadan shunaqa uchastka quradigan bo'lsangiz, sizlarga bundan ham qimmatga tushib ketishi mumkin. Uchastkamizda polniy sifat bilan o'zligi yashash uchun qurilgan, rasxoddan umuman qochilmagan. Planirovkasini ko'rishimiz mumkin. Darvozaxona, bu yoqda katta basseynlarga ham joy tashlangan, bitta sanuzul, binoning tegi podolga bu tarafdan ham, bu tarafdan ham tushsak bo'ladi. Binoning ichidan ham xodlari bor. Asosiy binoni tushuntirib beradigan bo'lsam, birinchi etaj kirishimiz mana shunday katta hol bilan boshlanadi. Jami 4 ta xona joylashgan. Bitta erkaklar uchun mehmonxona, bitta ayollar uchun mehmonxonani ko'ramiz. Bitta kuxnyamiz ham kattagina razmerda, plus bitta umumiy sanuzul va bitta katta yotoqxonasi alohida sanuzul bilan birga. Endi ikkinchi etaj tushuntirib beradigan bo'lsam, chiqishimiz mana shunaqa katta hol bilan boshlanadi. Jami 5 ta xona joylashgan. Ko'rishimiz mumkin, bitta katta yotoqxonasi alohida garderob bilan birga, yana bitta katta yotoqxonasi alohida sanuzul bilan birga bo'ladi. Bundan tashqari 3 ta bolalar yotoqxonasini ko'rishimiz mumkin. Razmerlari katta-katta ishlangan va plus yana bitta umumiy sanuzulga ega bo'ladi. Binoning tegi podvoli ham yaxlit holatda xonalarga bo'lib tashlangan. Uchastkamizning narxini $199 ming deyishyapti. Kelishiladigan joyi bor. Pastda egalarining nomeri.